Assalomu alaykum qadrli YouTube kanalimiz obunachilari. Bu men Asirbek Xolmirzayev, ya'ni Ameda TV studiyasi ovoz aktyori. Ya'ni Natsu, sizlar meni Soyada ko'tarilish animesida yaxshi bilasizlar, ya'ni ovozimni eshitgansizlar. Bugun sizlar bilan bir multfilm haqida gaplashsak. Ha, quloqingizlar yaxshi eshitdi. Multfilm. To'g'ri aytishingiz mumkin, Ameda TV animelarga ovoz beradi-yu. Lekin biz bu multfilmning reytingi baland bo'lgani uchun va ma'noga boyligi sababli o'zbek tiliga o'girishga qaror qildik. Multfilm Charlie McKeezy'ning 2019-yilda yozilgan Bolakay, Ko'rsichqon, Tulki va Ot romani asosida suratga olingan. Charlie McKeezy'ning bu go'zal kitobida qiziquvchan bola, ochko'z ko'rsichqon, ehtiyotkor tulki va dono ot haqida hikoya qiladi. Roman odamlarga tushkunlikka tushgan vaqtida ularga ilhom va umid baxsh etadi. Qahramonlarimiz qiyin damlarga birga bo'lib, o'zlarining eng katta qo'rquvlari va hislari bilan o'rtoqlashadilar. Ya'ni, zaiflik, mehribonlik, sevgi va do'stlik. 2020-yil boshida roman bestsellerga aylangani sababli bir nechta prodyuserlar roman asosida film olish uchun litsenziyaga harakat qilishadi, ya'ni kurashishdi. Keyinchalik bu huquqni Gari Speller qo'lga kiritadi. Bolakay, Ko'rsichqon, Tulki va Ot 2022-yildagi chiqarilgan qisqa metrajli animatsion film. Multfilm rejissyorlari Peter Bainton va Charlie McKeezy. Animatsiya COVID-19 davrida masofadan turib amalga oshirildi. Multfilm ustida 20dan ortiq davlatdan 120dan ortiq kishi ishtirok etgan. Va biz romanga e'tibor qaratsak, u tugallanmagan, mavhum sanaladi. Ya'ni ma'nosini o'zining chaqbod ekandi. Xo'p, aynan animatsiya romanga mos tushish uchun Bainton va uning jamoasi fonda murakkab detallarga alohida e'tibor qaratadi. Misol uchun u akvareldan foydalanadi. Ya'ni multfilm qalamda chizilgan kabi bo'ladi. Bolakay ko'rsichqon tulki va ot multfilmi 2022-yil 24-dekabrda BBC One va BBC Player orqali Buyuk Britaniyada buyuk bir kunda ommaga taqdim etildi va ertasi kuni 25-dekabrda Apple TV'da va turli xil boshqa mamlakatlarda efirga uzatildi. Aynan o'sha paytda multfilm tanqidchilar tomonidan juda ham iliq kutib olindi va turli xil nominatsiyalarga sazovor bo'ldi. Masalan, 95-chi Oscar mukofotini egasi bo'ldi. Eng yaxshi animatsion film. To'g'ri, olqishlab qo'yamiz va Britaniyaning o'zida 76-chi Britaniya Akademiyasi filmlarida eng yaxshi sujetga ega bo'lgan qisqa metrajli Britaniya animatsion filmi deb topildi. Unda Mahsun Xondamirovich, ya'ni mukallaf hamda Asirbek Xolmirzayev Natsu birgalikda 4 titulli qahramonlarga ovoz berdik. Rejissyorlik va tayming ishlarini o'zim bo'ynimga olishga qaror qildim. Xo'p, o'zbek tiliga esa Jafarxon Siddiqov chiroyli qilib o'girdilar. Ushbu multfilmni tez kunda amediatv.uz saytida o'zbek tilida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Qadrli o'zbeklar. Boshlandi. Sochim yaxshi turganmidi? Biz ko'p kadrlarda ma'muda tushib qoldi. Bitta kadrda Asir meniki ma'muda o'tiribdi-da, bir-biriga ulanmay qolgandi. Aynan nima deydi? 24-dekabrda anime tashkil topganligi uchun men buyuk so'zini qo'shib ketdim. O'zi ham zo'r chiqqanda 24-dekabrda buyuk bir kunda Buyuk Britaniyada ommaga taqdim etildi. Azaka ani ah balenom kim yaptiku? I ha ani bla. O'sha gapni 24-dekabrda aytgan ekanmish. Shu sabab 24-dekabr animelarni tug'ilgan kuni ekanmish. Toqolam o'sib ketgan ekan onasini yozsin. Ko'kalat kadrlar zo'r, ilmni o'qisha qolmaslar. Men nima qila olmayman, qo'llarim ishlata olmayman. Qanday qilsam ekan? Qaytdan yozamiz balki. Chiroyli kostyum kiyib kelardim. Mukallaf dedi, tenkalandi bu yoqqa, ikki uchta pachkada dollar olib qo'yib soxta bo'lsa ham. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Qiziq chiqardi. İki taraftan nima deydi? Chiroq berish kerak bo'lardi. Endi Asirbek valdiraydi. Stol haqida gapirmoqchi edim. Stol. Bir kadrda bor, bir kadrda yo'q. Sho'r. Endi men deyman, hammaga rahmat, ayniqsa mana shu kameramizga. Bir tin qoldi, bir xira qilaveradi bizga. Ey. 4 bo'ldi soat bor. 6 soatdan beri ishlayapti shu ustida. Jonursam boshqa gapirmaymiz. Oxiri mukallaf tugatib qo'yadi o'zi. Yo'q, boshqa gapiradigan gapim yo'qmi? Hozir bu 1001-kadr hisoblanadi.